Otasini sevgan kelin. Serial ahvolimiz. Yangilik ko'raylik. Nega universitetda davom ettirib, yurtimizga nafi tegadigan inson bo'lib yetishgan. A sizni o'g'lingiz nima qilyapti? Nima qilyapti sizni o'g'lingiz? Bizni o'g'il faqat yeydi, ichadi, yotadi. Kamiga nosimni ham o'g'illar chekadi. Yo, dada, nosni mushukka chektiruvdi. Yaqindagina importniy bomsh nomi bilan tanilgan shaxs o'zining shaxsiy brendiga asos solib biznesmen bo'lib ketdi. Sizni o'g'lingiz shunchalik bo'la olmaydimi? Qodir aka, именно sizni o'g'lingiz shunchalik bo'la olmaydimi? Eshitding a? Qodir aka deb menga gapiryapti. Shu sani o'rningga mana shu bomsh o'g'lim bo'lsa bo'ladi. YouTube tarmog'ida Nastya ismli 5 yoshli qizcha o'zining videolari orqasidan millionlab dollar pul topib oilasini boqmoqda. Sizni o'g'lingiz martda 26 ga kiradi. Qodir aka, nima qilib qo'ydi sizni o'g'lingiz? Nima? Tug'ilgan kuninggacha bilar. Sharmandaga o'ldirib. San o'tgan kun nima chekding? 9 yil oldinmi?